Xo'p, bolalar, tuzimizlar, charchamayapsizlarmi? Sog'lar joyidami? Kayfiyatlar chog'mi? Jevis Spinbet kontorasida bugun balans ko'taramiz. Xo'p, undan oldin qonun va qoida shartlarimni aytib o'tib ketaman bolalar. 18 yoshga to'lmagan, o'ziga ishonmagan insonlar bo'lsa, bu o'yinlarni o'ynashi qat'iyan taqiqlangan. Aytib o'tib ketish esa mani vazifamga kiradi bolalar. Sizlarni xatti-harakatlaring uchun kanalni admini, ya'ni men javobgar emasman bolalar. Xo'p, JVSpinBet ekranlaringda ko'rinib turgan promokod bizda ofitsialniy yutuqli promokod hisoblanadi. Xohlovchilar bo'lsa ro'yxatdan o'tib sinab ko'ringlar. 13.860.000 pulimiz bor bolalar. Kristalda balans ko'taramiz. Har doimgidek bilasizlar, kristalda kattaroq summada uraman, chunki yutuq berish imkoniyati juda tez kristalda va shotni ko'tarib olish ham juda yaxshi. Bergandan keyin surish kerak bolalar, qolib ketmash kerak boshqa o'yinga. Xo'p, 500 ga 0.9 berdi. Demak, ko'tarsak bo'ladi. Yana bitta dagon. Yana bitta. Fioletovilar o'ynamaydi baribir. O'ynamadi. Yanimday bo'ldi. Xo'p. Yaxshi, 800. Juda ham yomon. Chunki hamma o'ylash mumkin kirgandan bunaqa summada urildi. Bolalar, o'zlaring bilasizlar-ku kristalni qandayligini. Hozir 3000 dan urgan taqdirimda ham bor-ku, 10x beraversa ichimni yeb qolaman. Undan ko'ra 1 millionga risk qilay, baribir mana shu pulni chiqarmaymiz-da. Mana shu nima desam bo'ladi. Mana shu pul yo'q bo'lmaguncha o'ynaladi-da baribir. Undan ko'ra risk qilganim yaxshi-ku. Endi men sizlarga unaqa o'ynanglar demoqchi emasman. Prosta o'zimning strategiyamni sizlarga obzor qilib ko'rsatyapman. Xohlovchilar bo'lsa, shunday mayda-chuyda qilmasdan bosish kerak. Joyiga yutuqni olib surish kerak bolalar. Kristal tez yutuq beradi va tez olib qo'yadi. Uni ham aytib o'tib ketish kerak, tan olish kerak u narsani. 13 million qaytdi o'zimizning pul. Xo'p, 05 500 ming. Ketdi bitta katta koefitsient. Qani? 8 yoki 5. Davay. Men shunaqa risk qilib o'ynayman. Kimda kim xohlasa ishonsin, xohlasa yo'q bo'lar. Yashil ham o'ynash kerak edi. O'ynarmikin yashil? O'ynaydi. Juda ham zo'r. 1 million 300. 7 million shotda qoldi. Hozir yoraveradigan paytimiz keldi. Mana endi keladi. Davay. Kam bu koefitsient. Biz uchun kam-da bu. Hozir biz 13 million bilan kirganmiz. Hatto o'zimiz pulni qaytarib berish kerak. Kristalda shunaqa adati bor. Salgina insofli adati bor kristalda. Davay. 1.9. Kam bu koefitsient. Yaxshi mana 5. Ko'k ham o'ynaydi. Juda ham zo'r. Oq ham o'ynadi. Yaxshi. Xo'p, 10 million. O'zi bitta 5 koefitsient hammasini olib ketadi. Juda ham zo'r. Mana shu holatda 13 million shot qaytdi bolalar. Endi 250 dan uramiz. Qanaqa koefitsient berishdan qat'iy nazar kuyinmaymiz bolalar. Kattaroq koefitsient beraversa ham biz rozi bo'lib uramiz. Aqlni ishlatib o'ynash kerak. Ko'rdilaring bolalar, baribir max bet. Yana bitta. Qizil o'ynaydi. Fioletovi ham o'ynash kerak. O'ynamadi. Xo'p, yana nima bor? O'ynamadi. Bitta davay. 03. Davay. Bitta yoraveradigan koefitsient. Bar qaytarib berdi-yu. O'zimizdan bo'ldi bolalar. Apple olmadik. Shotni ko'rdilaring-a, bar qaytarib berdi. Shotda kristalda ayb yo'q. Hamma ayb o'zimizda. Endi beryapti 5 ta. Kerak emas payti berib tashadi. Mayli, xo'p, 1 million. Bitta risk. 03. 03 kerak emasdi bizga. Hozir 10 beraverishi mumkin. Oq. Yaxshi. Kimlar ketdi?
300 ga yana bitta. 03 ko'k o'ynaydi. Ko'k o'ynadi. Yashil yo'q lekin. Fioletovi ham yo'q. Yana bitta. Yana bitta. O'ynashi mumkin. O'ynadi. Fioletovi yo'q. Xo'p, bolalar risk. Yana bitta. Qizil ham o'ynaydi. Ikkita 03 bo'lib qoldi. 05, 08. Xo'p, ketdi. Bilat, bashim bor-ku, Kristal meni ezdi bugun. Hammaga sog'lik, salomatlik tilayman bolalar. Baribir qonatamiz hali.